inson bir kunda qarishi mumkinmi? Bir soatda ham qarishi mumkin. Qachonki ambar hidliging, noyobing, boring, buding, zavqing, shavqing, o'zingga ishonching onajoning bu dunyoni tark etsa. Onasiz hayot sizga nimani o'rgatdi? Onasiz hayot rangsiz bo'lib qoldi. Go'yoki hamma qiziqishlar onam bilan baravar ketdi. Lekin mani onajonim, gul rayhonim, parichehram, xushro'yim hamma narsadan go'zallikni topib, go'zal yashab o'tib ketdilar. Go'zal muomala, saxovat, xayr, mehnatkashlik, fidoyilik, farzandiga jonfidolik kabi jamiki hislatlar ularda mujassam edi. Demakki, ularning zurriyodi ekanmiz, xuddi shunday yashashga mahkummiz, majburmiz. Ular shuni o'rgatib ketdilar. Pozitivlikni, zavqqa, shavqqa to'lib oxirgi daqiqalarida ham go'zallikdan zavqlandilar. Ammo meni qiynaydigani, onamga o'zim xohlaganday mehr muruvvat ko'rsata olmadim degan armon ko'nglimda. O'sha uchun onasi hayotlar, otasi hayotlar, ularni tirikligida mehringizni, muhabbatingizni, boringizni, budingizni bering. Zero keyin afsus nadomatlar iskanjasida qolmang. Ularsiz yashash ancha qiyinroq ekan.